Inson organizmi haqida g'aroyib faktlarni bilishga tayyormisiz? U holda tinglang. O'z-o'zingizni qitiqlay olmaysiz, urinib ko'ring. Bunga sabab miyangiz sizning harakatlaringizni oldindan biladi va tanangizni qitiqlashga tayyorlaydi. Buni boshqalar amalga oshirganda, buni miyangiz bila olmaydi. Shuning uchun kulasiz. Aytgancha, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, odamda o'rtacha 150 ming tola soch tolasi bo'ladi va ular katta kemaning taxminan 13 tona keladigan langarini bemalol ko'tarishlari mumkin. Soch tolalari po'latdek mustahkam, alyuminiydan pishiqdir. Ular nafaqat mustahkam, balki egiluvchan ham. Ularni namlaganda o'z uzunligiga nisbatan 30%gacha cho'zilishlari mumkin. Malla sochlilar dunyo aholisining atigi 1%ni tashkil etadilar. Sariq sochlilar taxminan 2%ni, qolganlari esa to'q rangli soch sohiblaridir. Odamda kuniga o'rtacha 40tadan 150 tagacha soch tolasi to'kiladi. Ishonarli ma'lumot, ammo 50 mingtadan ko'p soch tolasi yo'qotilganda kallik yuzaga kela boshlaydi. Butun hayotingiz davomida 15 tonna ovqat iste'mol qilasiz. Kosmik uchish moslamasi ham shuncha og'irlikka ega. Shuningdek, butun hayotingiz davomida sochingiz 965 km uzunlikda o'sadi. Bu esa ikkita voha uzunligidan ham uzun masofa degani. Aynan shuning uchun muntazam soqol olishga to'g'ri keladi. Ayollar o'z hayotlarini o'rtacha 72 kunini oyoqlarining tuklarini xalos qilishga sarflar ekanlar. Erkaklar esa soqol olishga hayotlarining 4 oyini sarflashar ekan. Shuningdek, tirnoq olish uchun ham xuddi shuncha vaqt sarflanar ekan. Agar tirnoqlarni olmasak, ularning uzunligi 180 sm yetar ekan. Sizning miyangiz 25 million gigabaytni o'ziga sig'dirishi mumkin. Bu sevimli ko'rsatuvlaringizni 3 milliontasi deganidir. Barchamizda 6-chi tuyg'u proprotsepsiya mavjud. U orqali bo'shliqda tana qismlarini his qila olamiz. Shuning uchun siz oyoq yoki qo'llaringizga qaramasdan zinadan ko'tarilishingiz yoki to'p uzatishingiz mumkin. Siz kuniga taxminan 30 ming marta kiprik qoqasiz. Aslida kiprik qoqish uchun ko'zlar yumilishi uyg'oqlikning 10%ini tashkil etadi. Barchamiz qorong'ulikda nur taratamiz. Siz buni sezmaysiz, chunki inson ko'zi unchalik ham sezuvchan emas. Yuz boshqa tana qismlariga nisbatan kuchliroq nur taratadi. Tushdan so'ng esa u yanada yorqinlashadi. Tunda esa juda ham kam nur taratadi. Ayrim insonlarning ko'zlari yosh o'tgan sari o'z rangini o'zgartirib boradi. Ko'zning rangli pardasi ham ko'z qorachig'i shaklini o'zgarishi va hissiyotlarga qarab turli o'zgarishlarga uchrashi mumkin. G'azab ko'z qorayadi deb eshitganingiz shundan bo'lsa kerak. Odatda biz 4 soniyada kiprik qoqamiz. Kitob mutolaasi vaqtida esa kamroq kiprik qoqamiz. Shuning uchun kitob yoki ekranga uzoq tikilsak, ko'zlarimiz tez charchaydi. Ilk soniyalarda yangi tug'ilgan chaqaloqlar ko'z yoshsiz yig'laydilar. Vaqt o'tgani sari esa kuniga yarim choy qoshiq ko'z yoshi ishlab chiqarila boshlaydi. Ko'zlar dunyoni 2D formatda va teskari holatda ko'radilar, ammo miya tezlik bilan tasvirni 3D formatga o'tkazib, tasvirni aylantirib beradi. Ko'zlarning qizil, ko'k va yashil rangni farqlashda o'ziga xos uskunasi mavjud. Qolgan barcha ranglar esa shu uchala rangning aralashmasidir. Umuman olganda biz 7 millionga yaqin ranglarni qabul qilamiz. Ko'zlarimiz ilg'amaydigan yana shuncha rang xillari mavjud. Ko'zlarida shishasimon tana mavjud bo'lgan insonlar xuddi ayrim baliq turlari, asalari va ohular kabi ultrabinafsha nurlarini ham ko'ra oladilar. Ular elektr stansiyalarining tarmoqlarini nurlarini payqay oladilar. Ko'z to'r bardasining skanerlashi barmoq izlari skanerlaridan ishonchliroqdir. Barmoqlarda o'ziga xos belgilar soni 40 ta, ko'zlarda esa 256 ta. Demak, barchamiz dunyoga turlicha boqar ekanmiz. Burun va uning bo'shliqlari kuniga 1,5 litrga yaqin shilimshiq modda ishlab chiqaradi. Ha, xabaringiz bo'lmasligi mumkin, ammo uning ko'p qismi tomoq bo'shliqlariga tushadi. Sizga har qanday yegulikning mazasini 80% hid bilish orqali seziladi. Shuning uchun burningizning yoki quloqlaringizni bitgan holda yoki samolyotda bo'lgan vaqtingizda ovqat qattiq tuyulishi mumkin, chunki quruq havo uni yanada quritadi. Inson burni trillionga yaqin o'ziga xos hidlarni farqlay oladi. Lekin kuchugingiz sizdan g'aroyib, chunki u sizga nisbatan 100 ming marta va 100 milliongacha yaqin hidlarni ajratishi mumkin.
Finlandiyada ingliz tilida so'zlashadigan aholida o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, xorijiy tilni o'rganish ovoz baylarining cho'zilishiga olib kelishi aniqlandi. Bunga sabab, boshqa tilda so'zlanganda sizning ovozingiz kuchayadi. Mutaxassislarning fikricha, har qanday yoshda xorijiy tilni o'rganish ham diqqatga, ham xotirjamlikni oshirar ekan, hatto miyani ham faollashtirar ekan. So'lak aslida filtrlangan qondir. So'lak bezlari, qizil qon tanachalari so'lakka o'tishiga to'sqinlik qilganliklari sababli so'lak rangsiz bo'ladi. Og'izdagi noxush hid esa og'iz bo'shlig'ida bakteriyalarning so'lak bilan yuvilib ketmasligidan hosil bo'ladi. Agar undan xalos bo'lishni istasangiz, tilingizni yaxshilab tozalashni unutmang. Noxush hidning 85% aynan shu yerda yuzaga keladi. Inson tanasining 60% suvdan iborat. Agar tanadagi barcha suvni chiqarib tashlasa, siz kichrayib, tana og'irligining 3dan 2 qismini yo'qotasiz. Biz har yili teri hujayralarining 4 kilogramga yaqinini yo'qotamiz. Sizning qo'l va oyoqlaringiz suyagi tana suyaklarining deyarli yarmini tashkil qiladi. Qo'l tirnoqlari oyoqlarningiga nisbatan tezroq o'sadi, chunki ular oyoqlar tirnoqlariga nisbatan ko'proq quyosh nurlari va havo bilan to'qnashadilar hamda ko'p ishlatiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, inson tanasidagi yog'dan o'rtacha 7ta sovun tayyorlash mumkin. Terining junjikishi o'ziga xos evolyutsion holatdir. Ushbu jarayon ajdodlarimizda tukchalarning ko'tarilishi sababli bo'lgan. Bu esa ularga yanada bahaybat va qo'rqinchli ko'rinishga yordam bergan. Aql tishlari ham ajdodlarimizdan qolgan xususiyatdir. Miya hajmi ortgan sari og'iz bo'shlig'i kichrayib borgan. Bu tishlarning siqilishi sababli bo'lgan. Bundan tashqari biz hozirda qattiq ozuqa mahsulotlarini uzoq chaynashimizga to'g'ri kelmaydi. Biz hozirda mazali ovqat tayyorlashimiz uchun katta miyamizni ishlatishimiz kifoya. Yurak har urganda 3-2 qismi piyola qonni haydab beradi. U esa kuniga 100 ming marta uradi. Endi o'zingiz hisoblab olavering. Odamda bo'yin umurtqalar soni jirafalarniki bilan bir xil, aynan 7ta. Tishlaringiz akulaniki kabi bilan o'tkir bo'lmasligi mumkin, ammo akulanikidek kuchli. Insonda tish emali yumshoqroq, ammo tishlarning o'ziga xos kristal tuzilishi ularning osonlik bilan dars ketishiga yo'l qo'ymaydi. Qo'llaringizni ikki yonga uzating. Bir qo'lingizni uchidan ikkinchi qo'lingizni uchigacha hisoblasangiz, bo'yingizni teng uzunligiga kelib chiqadi. Mushtingizning kuchini yarmi jimjiloqqa tushadi. Ammo bosh barmoq eng muhimi. Usiz siz hech narsani tuta olmaysiz. Bir vaqtning o'zida ham nafas olib, ham yutinish mumkin emas. Ammo bir yoshdan kichik bo'lgan vaqtingizda buni uddalay olgansiz. Shoxparda qon bilan ta'minlanmaydigan yagona tana qismidir. U kislorodni bevosita havodan qabul qiladi. Inson tanasidagi qon 15 million chivinni oziqlantirishi mumkin. Organizmdagi temir moddasidan 7,5 cm uzunlikdagi mix tayyorlashimiz mumkin. Tongda uyqudan turish juda qiyin bo'ladi, chunki miya sizni kun davomida ro'y berishi mumkin bo'lgan stresslardan himoyalashga urinadi. Yoqimli, to'g'rimi? Keyingi safar ishga kech qolayotgan vaqtingiz bu haqda boshlig'ingizga aytib ko'ring. Bugunchalik mana shular. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.